Poytaxtimizda joylashgan Olimpiya va Paralimpiya shon-shuhrati muzeyida prezidentning qarori va vazirlar mahkamasining tegishli farmoyishiga binoan Hanjou 2022-19 yozgi Osiyo va 4-chi Paraosiyo o'yinlarida g'olib va sovrindor bo'lgan sportchilar hamda ularni tayyorlagan murabbiylarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda prezident administratsiyasi, vazirlar mahkamasi, yoshlar siyosati va sport vazirligi, Milliy Olimpiya va Paralimpiya qo'mitalari, sport federatsiyalari mas'ullari, sportchi va murabbiylar ishtirok etdi. So'zga chiqqan mutasaddilar sportchilarni tabriklab, davlatimiz hamisha xalqaro maydonda muvaffaqiyat qozongan sportchilarimizni qo'llab-quvvatlab kelishi, ularga barcha sharoitlarni yaratib berishini aytib o'tishdi. O'z navbatida Milliy Olimpiya qo'mitasi bosh kotibi Oybek Qosimov hamda Milliy Paralimpiya qo'mitasi raisi Muxtorxon Toshxo'jayevlar sportchilarimizni qutlab, ularning kelgusi faoliyatlarida, xususan Parij 2024 Olimpiya va Paralimpiya o'yinlariga tayyorgarlik yo'lida o'zlarining iliq tilaklarini bildirishdi. So'ng oltin medalni qo'lga kiritgan sportchilar 10,000, kumush medal egalari 5,000, bronza medal sohiblari 2,5 AQSh dollari. Ularning murabbiylari esa ushbu summalarning teng yarmi miqdorida mos ravishda 5,000, 2,5 hamda 1,250 AQSh dollarlik bir martalik pul mukofotlari bilan taqdirlanishdi. Mehnatimizga yarasha hozir prezidentimiz tomonidan, davlatimiz tomonidan mukofotlantirilyaptilar. Bundan juda ham xursandmiz. Bu bizga yanada motivatsiya beradi. Xudo xohlasa qolgan maqsadlarga erishdik, shu yilgi maqsadlarga. Hozir yangi yil boshlanishi bilan yangi maqsadlar bor. O'sha yangi maqsadlar sari intilamiz, harakat qilamiz. Sport karyeramda eng omadli yillardan bittasi bo'ldi, chunki kattalar o'rtasida jahon chempionatida kumush medal va Osiyo o'yinlarida oltin medal qo'yib kiritdim. Albatta juda ham xursandman. Oldimizga qo'yilgan bitta maqsadni amalga oshirdik. Xudo xohlasa bundan ham katta maqsadlarimiz kutib turibdi. Keyingi yil Parij Olimpiadasi har bitta sportchini hayotida eng muhim bir musobaqalardan bittasi. Xudo xohlasa bu musobaqada ham bor kuchimiz bilan harakat qilib, O'zbekistonga 6 medal bilan qaytamiz. Davlat tomonidan sportga bo'lgan bunday e'tibor sportchi va murabbiylarimizni ham ilhomlantiradi albatta. Tadbirda so'z olgan taekvondo WTF bo'yicha Osiyo o'yinlari chempioni Ulug'bek Rashidov, shuningdek para yengil atletika bahslarida bitta oltin va ikkita bronza medallarini qo'lga kiritgan Asila Mirzayorovalar ushbu e'tibor va g'amxo'rlik yangi Olimpiya yili oldidan katta motivatsiya bo'lganini ta'kidlab, kelgusida bundan ham ulkan g'alabalar sari mehnat qilishlarini bildirishdi.